Assalomu alaykum azizlar. Sizlar bilan men Olimjon, kanalimga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan YouTube'da o'zidan qanday montaj qilishni o'rgatmoqchiman. Qanaqa bo'ladi bu? Agar siz video oldingiz, vlog tayyorladingizda montaj qilib qo'ydingiz YouTube'ga. O'sha payt qandaydir xato ketib qolgan joyi bo'lishi mumkin. Kimnidir yuzini berkitmagandirsiz yo kesiladigan joyi qolib ketgan bo'lishi mumkin. Endi nima qilasiz? Uni videoni o'chirib tashlab boshqatdan montaj qilib yuklash shart emas. Uni yo'li bor. O'sha videongiz turgan joyida montaj qilishingiz mumkin. Boshladik, hozir ko'rsataman sizlarga. Mana kanalga kiramiz. Mana YouTube studioga kiramiz. Oldindan uzr so'rayman, bizda internet juda ham zo'r ishlaydi. Bu uchun Uzmobile'ga kattakon rahmat aytamiz. Tushunganlar tushunib oldi. Xo'sh, mana kirdik, videolarga kiramiz. Mana masalan mana bu mana shunga kiramiz. Mana videoni ustiga shuni mishkani olib kelganimizda o'zi mana chiqib keladi. Qalamchani ustiga bosamiz. Mana mana xo'sh, mana tayyor bo'ldi. Mana hammasi tayyor, bemalol videoga mana hashtaglar qo'yishingiz mumkin, tek qo'yishingiz mumkin, yana qo'shimcha ustidagi rasmini o'zgartirishingiz mumkin shu yoqdan. Mana hozir biz editor tugmasini bosamiz. Mana kirdik, mana get started bossak mana bu yerda nimalar qilish mumkin? Videongiz tagiga musiqa qo'yishingiz mumkin, yo videoni o'rtasidan yo boshidan oxiridan kesishingiz mumkin. Keyin videoni oxirida video tugayotgan vaqtida boshqa videolarni ham reklama qilib chiqarib qo'yishingiz mumkin. Yo boshqa kanalda masalkasini qo'yib. Bo'ldi, hozir ko'rsatamiz. Mana birinchi o'rinda mana kesmoqchimiz boshidan. Bosamiz. Belgilandi. Kesish ko'rsataman. Qayerda? Mana shu yoqdan kessak. Boshidan kesamiz. Mayli, mana. Belgiladik. Mana belgiladik, mana. Sal adashdi. Men oldin qilib ko'rmaganman. Sal xatoliklar bo'lsa uzr. Hozir kesishdan oldin boshqalarini ko'rsatay. Kimini ham ko'rdi, birdan ko'rsataman. Ha, mana bo'ldi. Belgilandi, mana trim tugmasini bosamiz. Mana split bosdik. Mana qora bo'lib turgan joyi mana bu yoq kesiladi hozir, mana shu kesildi hisob. Masalan, mana bunda keldi-da ovoz video bilan birdan bu yoqdan boshlanib ketadi. Bu yo'q bo'ldi endi. Tayyor endi. Yana bitta misol, mana bu yoqdan ham kesishimiz mumkin. Mana splitni bosamiz. Mana bo'ldi. Mana bu yoqdan ham masalan mana splitni bosib mana bo'ldi, kesildi.
Xo'p. Endi men bularni kesmoqchi emasman. Preview deb bossangiz mana bu tugmani tayyor kesiladi-da, birdan sakrantib qoladi. Shuning uchun men clear all qilaman. Mana. Hech qanaqa narsani kesmayman men. Keyin nima qo'ymoqchisiz bu yerda? Mana musiqa ovoz. O'z audiosi bor. Agar plus audioni bossangiz, yana audio qo'yishingiz mumkin. Audioni o'zini nimalari bor? Mana tayyorlari bor. Qo'ydingiz mana, misol mana bu. İnternet tez ishlagani uchun mana musiqalar ham ishlash qiyin bo'ladi. Bunisini ko'ramiz. Buni ham bemalol mana tanlasangiz bo'ladi mana. Vaqtini, hamma narsasini. Masalan, shu deylik. Mana bosamiz. Qo'shildi. Mana. Mana buni bossangiz. So'rayapti, siz mana shu uchun haqiqatdan ham qo'ymoqchimisiz deb mana shu musiqani. Yo, men save bossangiz, save'ni bossangiz agar bo'ladi shu narsa. Yo, bekor qilaman. Kerak emas menga bu narsa. Yopamiz mana. Audio shu. Endi mana yana nima qo'ymoqchimiz? Ne bu kerak emas. Keyin mana videoni oxirida mana bunaqa narsa bor. Mana bu narsa lekin kerak. Videolarni qo'ymoqchisiz mana bu chek buyog'idan chiqib turadi-ku. To'rtta ham video chiqib turadi kerak bo'lsa. Boshqa kanalni silkasi chiqib turadi. Bu videodan keyin birdan o'shani bossangiz o'tib ketadi u videoga. Men shu narsani hozir qo'yib ko'rsataman. Kiramiz. Video element. Mana. Bularda emas, mana eng tep pastidagini bosamiz. Mana choose o'zingiz tanlab qo'yishingiz kerakda. Men hozir mana moshina bozorida 16-fevraldagi moshina bozorida videosini o'sha montaj ko'rsatyapman hozir. Qo'yishim mumkin 9-fevralda moshina bozorini reklama uchun. Mana bu tarafidan qo'yishim mumkin mana. O'sha videoning oxirida shu narsa ko'riladi. Keyin yana bitta qo'yay mayli endi. Hozir bu birinchi qism, ikkinchi qismini ham qo'yamiz. Yana bosamiz pastidagini. Ikkinchi qism. Mana. Buni mana qo'ydik mana. Pastrog'ida bu yuqoriroqda turadi mana joylashdi. Tayyor bo'ldi mana. Nimagadir noto'g'ri deyaptim. Mana iki tarafdan pastdan qo'yaylik. Qo'yolmaysiz deyapti. Shu videoni o'zini qo'ydim shekilli-da.
Bunu etmeyelim kulağımız. Orqaga qaytaramiz. Mana bemalol oldiga orqaga qaytarishingiz mumkin xato qilib qo'ysangiz. Har bir harakatingizni bemalol nima qilishingiz mumkin. Bo'ldi. Mayli, shuni o'zi bo'lib tursin. Mana tayyor bo'ldi. Mana men faqatgina shu oxirgi bitta videoni reklamasini qo'ydim. Mana bu tarafdan tursin. Bo'ldi mana shu. Endi mana save tugmasini bosamiz. Bu bo'ldi. Endi bemalol bundan chiqib ketsak bo'ladi. Bular shart emas. Hozir bu narsa birdan bo'lib qolmaydi. Hozir kanalga kirgan payt o'sha eski holatiga ko'rsatveradi. 24 soat yo 10 soatdami qo'yiladi bu narsa, qo'shiladi o'sha montaj qilgan, o'zgartirish kiritgan videoyiz. Ungacha eski holatida ko'rilaveradi. Faqatgina bu narsa qanday vaziyatlarda bo'ladi? Umuman iloji yo'q, o'sha birinchi montajga qilolmagansiz yoki jonli efir qildingizda, o'sha jonli efiringizda montaj qilishda iloji yo'q, o'sha paytlar bundan foydalansangiz bo'ladi. Uni har doim bundan foydalanish kerak emas, chunki videongiz o'sishdan to'xtab qolishi mumkin. O'sha payt ko'rsatmay qoladi, o'sha o'zini nechadir soat o'zini to'g'irlab olguncha.